بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning siyratlarini o'qishdagi keyingi darsimizni boshlaymiz. O'tgan darsimizda musulmonlarni iqtisodiy hamalga olganligi, mushriklar tomonidan berilgan aziyatlarni aytgan bo'ldik. Ana shunday bir qiyin musulmonlar va Quraysh o'rtasidagi mana shu tang ahvolni bir oz yumshatishlik maqsadida Uqba ibn Abi Muayyid Qurayshning sayyidlaridan Islomga dushmanligi qattiq bo'lgan, payg'ambarimizning qo'shnilaridan bo'lgan Uqba Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni uyiga ovqatga, taomga chaqirdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam uni talabiga labbay deb javob berib, mushrik bo'lishiga qaramasdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam da'vat dinni yetkazishlik maqsadida hamda qo'ni qo'shnichilik haqqini ado qilishlik qasdida uyiga kirdi. Agar amakimiz ihson qilayotgan bo'lsa, u masjidga chiqmaydigan bo'lsa, chiqmay qo'yadigan odamlar ham yo'q emas bo'lsa kerak oramizda. O'zini nihoyatda bir boshqacha deb sezganligidan shunday qiladigan odamlar bo'lsa, yaxshilab eshitib olaylikki, Alloh taolaning eng afzal taqvodor bandasi, Allohga eng yaqin bandasi Muhammad alayhisalom o'zini zamonasidagi eng ablah odamlaridan bo'lgan Uqbaning uyiga chaqirganda borgan ekan. Endi namoz o'qimaydigan eng yomon odam ham bizning zamonamizda Uqbachalik yomon bo'la olmaydi. O'sha ihson qilayotgan bo'lsa, to'y qilayotgan bo'lsa, qo'shningiz boring namoz o'qimas, masjidga chiqmas. Lekin payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni bo'yniga oyog'ini qo'yib sajda qilib turganda ezmagan u. Nabiy sollallohu alayhi vasallam sajda qilib turganida ichiga chavoq olib kelib bo'yniga tashlab qo'ymagan u qo'shnimiz. Har qancha yomon bo'yanda ham Alloh haqida so'rasangiz, Alloh bitta deydi. Payg'ambaring kim desang, Muhammad alayhisalom deydi. Uqbadan ko'ra yomon bo'lmagan odamning uyiga Muhammad alayhisalomdan yaxshi bo'lmagan siz borsiz bo'lmas ekanmi? Otamga atab qo'y so'ydim deydi. U Alloh uchun so'yayotganligini o'zi biladi, faqat shu so'zni siz xohlaganda aytib bera olmayapti. Alloh yo'lida ihson qilyapman deb chiroyli ayta olmaganligi uchun bu deydi Allohga so'ymayapti, otasiga so'yayapti deb turib, haliga taqvodor ilmi zo'r bo'lgan yigit nima qiladi? Ajralib qoladi qarindoshlarining ichida. Cho'zib o'tirmaylik. Uqba ibn Abi Muayyid kofir bo'lgan holida payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomning uyiga chaqirganda bordi. Bu degani to'g'ri kelgan odam uyiga borib turib, puflamasdan yovurish kerak ekan deb tushunmaylik. Ana shu borilayotgan odamni uyiga borishidan maqsad qarindoshlik yoki qo'ni-qo'shnilik haqqini ado qilishlik birinchidan. Ikkinchidan sizga o'xshagan namozxonlar borib, shuni ihsonida qatnashmasa, shuni bir xursandchiligiga, qayg'usiga sherik bo'lmasa, qanday qilib musulmonlarga, namozxonlarga qalbida muhabbat uyg'onsin? Hamma namozxonga teskari qarab qochaversa, hamma xomrayversa, Imom Buxoriy bilan Muslimni o'qitgan ustozlardan biri aytadi: "Fosiqni, fojirni obid odam ko'rganda teskari qarab ketadi. Beting qursin deydi, beti yo'q deydi. Benamoz deydi. Obid. U faqat ibodat qiladi, ilmdan bexabar. Endi olim uni ko'rganida tabassum qilib qo'yadi. Nima uchun? Uni yaxshi ko'rganligi uchun emas. Uni qilayotgan ishidan xursand bo'lgani uchun emas. Shu hamma xomrayib qarayotganda men tabassum qilib qo'yay. Ertaga kayf tarqaganda, ertaga bir o'ziga kelganda men gapirsam, meni gapimni olarmikin degan maqsadda kulib qaraydi. Ilm egasida u. Endi hammamiz namoz o'qimaganda ihsoniga bo'lmasak, to'y qilsa bo'lmasak, umuman odamgarchilik qilmasak, kim unga dinni ko'rsatadi? Kim unga dinni o'rgatadi? Shuning uchun shundan xulosa olamizki, qo'shnimiz ihson qildimi? Chiqaylik. To'y qilyaptimi? Ja, endi taqvodor bo'lib, u qo'shningizni hamma puli harom bo'lib ketgan chog'ida qo'ni qo'shnishining haqqi uchun chiqib, eshitadi, suv quyib berib turing, hech bo'lmasa. Bo'pti, yemang, muvaqqatidan ja taqvo qilib olsangiz. Hamma puli ham harom emasdir uni. Halol joyi ham bordir. Ja bo'lmasa kirib o'chog'iga turta o'tin solib qo'ying, yoshlar. Ja ham bo'lmasa shu idish tovoqni tashib qo'ying, yoqa bu yoqqa boru, kirib qo'ying. Yemasangiz ham sizni yerda biroq majbur qilmayapti-yu. Yo'q, bu deydi, men bormayman deydi. Shunaqalar yo'q emas oramizda. Agar shunaqalar bo'lsa, biz yaxshi ko'rganligimizdan shu ukalarimizga nasihat qilyapmizki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdek zot ham qo'ni-qo'shnilik haqqi da'vat maqsadida o'sha mushrikning kirib ovqatini yegan ekan.
Payg'ambarimizni hayotida ko'rib turgandan keyin boshqa bir hujjatni keltirishlikda hojati yo'q. Musulmonlar mana shu qamal davomida qattiq ochlikka qolishdi. Qurayshning bosh vazir bir sayyidlari musulmonlarga va Bani Hoshim, Bani Abdul Muttolib, Bani Abdumannof urug'larini kofirlari ham musulmonlarini qiyinchilikka tushib qolganini ko'rib turib, urug'chiligi tutib, hamiyat tutib, biz bilan turib beramiz dedi. Ularni mana shunday qiyin ahvolga tushganini ko'rgan ba'zi bir sayyidlar ularga yordam berishini xohladi. Hakim ibn Hizom. Keyin islomga kirgan bu kishi. Hakim ibn Hizom bu uchala urug'ni qiyin ahvolga tushganligini ko'rib, bir tuyaga yegulikni ortdi. Abu Tolibni sheriga qarab, ana shu qishloqchasiga qarab yurib bordi. Yo'lda ketayotganida Abu Jahl, bu ummatni Fir'avn bo'lgan shayton Abu Jahl ko'rib qoldi. Ey Hakim, qayoqqa ketyapsan? Hakim aytdi, bu mening ishim dedi. Men xur odamman, xohlagan ishimni qilaman dedi. Sen bu ovqatlarni Abu Tolibni urug'iga olib ketyapsanmi musulmonlarga? Hakim bo'yi gapini qaytardi. Men xohlaganini qilaman dedi. Men xohlagan ishimni qilaman. Men xurman, sayyidlardan. Bu aytdi, qilmaysan dedi. Ikkalasi shunday bir bahslashib turganida ularni bu bahsiga Abu Buxtor ibn Hisham kelib qo'shildi. Abu Buxtor ibn Hisham kelib, nima bo'lyapti? Abu Jahl aytdi, bu ovqatni onovi Abu Tolibni jamoatiga olib ketyapti. Abu Buxtor ham u yerdagi bo'layotgan ishlardan norozi edi. Abu Jahl Abu Buxtoriy meni tarafim oladi degan maqsadda gapirganida, sen dedi, buni nima man qilyapsan dedi hakimni. U sayyid xur odam, xohlaganini qiladi. Yo men man qilaman dedi. Abu Buxtoriy sen kimsan dedi. Qurayshning o'rtasida yolg'iz bitta podshohi bo'lgan emas. Hamma sayyid bo'lgan, bir ikkinchisi itoat qilmagan, hammasi ozod odamlar, boshlig'i bo'lgan emas. Abu Jahl men boshliq bo'laman degan da'vosi bor. Men man qilaman ona deganini, sen kimsan uni man qilgan dedi. Abu Jahl Abu Muhtariyni bir turtdi. Abu Muhtariy javob qaytardi, xolos ikkalasi urushib ketdi. Abu Muhtariy Abu Jahlni yengib qo'ydi. Hakim ibn Hizom ovqatni olib borib berdi. Albatta, u butun boshlik katta uchta urug' uchun bitta tuyadagi oziq-ovqat hech narsa bo'lmasin. Ularni mana shu 3 yillik qiyinchilik ahvoli shu darajada yetdiki, daraxtlarni tomirlarni yeyishiga, daraxtlarni barglarni yeyishlikka majbur bo'lishdi. Qo'lida puli bor, lekin hech kim ularga sotishlikka rozi bo'lmaydi. Sahobalardan biri ana shu qiyin ahvolni tasvirlab aytadiki, kechqurunda dedi, sahroga chiqib, bavul qilib tursam, yerga tushayotgan bavulning ovozidan qumdan bir narsaning ovozi eshitildi dedi. Darrov tikilib qarasam, so'yilgan hayvonni terisidan kesib tashavorilgan bir parcha ekan deydi. Ozgina teri. Shoshganimcha oldim, yuvib tozalab, kuydirib o'tda ini yedim deydi. Ochlik qiyinchilik mana shunday darajaga yetdi. Qamal davom etib turar ekan, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam amaki Abu Tolibga, "Ey amaki" dedi, "Ular yozib ilib qo'ygan sahifani zulm, sitam va sila rahimda qirqishlikka sabab bo'ladigan yozilgan joyini qurt yeb tugatib o'pti" dedi. Abu Tolib aytdi, "Ey jiyanim, bu xabarni sizga Robbingiz aytdimi?" dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, "Ha" dedilar. Quraysh jamoasi turganida Abu Tolib Makkaga kirdi, o'zining qishloqchasidan, Shi'abadan. Aytdiki, "Jiyanim Muhammad menga sizlar yozgan sahifaning zulm va qotil rahim yozilgan qismini qurt yeb tugatganini aytdi. Jiyanim hech qachon yolg'on gapirmagan dedi. Menga sahifani beringlar dedi. Agar jiyanim aytgan narsa haq bo'lsa, ko'zingizlar ochilay Quraysh, bu qilayotgan ishlardan to'xtanglar. Yo agar jiyanim yolg'on gapirgan bo'lsa, mayli men jiyanimni sizlarga topshiraman, bilgan ishlarni qilinglar dedi. Ular xursand bo'lib ketishdi. Kirishdida sahifani olib chiqib qo'liga berishdi. Sahifa o'ralgan holatda turar edi. Shunday ochganida, haqiqatan bismika Allohumma parvardigoro seni noming bilan deb yozilgan yozuvda boshqa yozuvlarni qurt yeb tugatgan edi. Va ma ya'lamu junuda robbika illa hu. Parvardigoringizni qanday qo'shini bor ekanligini yolg'iz o'zi bilur. Alloh taoloning qanaqa armiyasi borligini Alloh o'zi biladi. Birodarlar, mana eng mustahkam deb qurilgan binolarda bitta yer qimlasa hammasini tutib to'kib qo'yapti.
zo'r proyekt bilan, zo'r plan bilan qildi desa, bitta shamol kelyapti, uchirib ketyapti. Bitta suv bosyapti, pachog'ini chiqaryapti, bitta vulkan bo'ldi. Butun Yevropani samolyot reyslari to'xtab qoldimi? Milliardlagan zararni gapiryapti. Alloh taolaning qanaqa qo'shini borligini faqat o'zi biladi. Ular buni ko'rishib turib, bu Muhammadni qilgan sehri dedi, gapida turishmadi. Yana sahih o'zining kuchini yo'qotmadi, yilgan bo'lsa ham qurt tomonidan. Yana ana shu xamal davom etdi. Shu tarzda kunlar o'tdi. Uchala urug' Banu Abdul Muttolib, Banu Hoshim, Banu Abdumannof. Musulmoni ham, kofiri ham mana shunday bir mashaqqatda qolishdi. Qurayshning sayyidlaridan Hishom ibn Amr bunga chidolmay qoldi. Bu sahifani yo'q qilib, ularni qaytarish kerak. Zulm qilyapsiz dedi. Zuhayr ibn Abu Umayya Mughiraning oldiga borib turib, "Ey Zuhayr, bu uchala urug'ni boshiga tushgan kunga rozimisan sen?" "U yo'q" dedi. "Qanday qilib 3 yillab ochlikka qo'yib qo'yamiz, o'zimiz yeb ichib yaxshi yashayapmiz?" Zuhayratda biz nima qila olamiz? Axir bu Quraysh ittifoq qilgan narsasi. Sahifani bekor qilamiz dedi Hishom. Bu ishga ikkalamizdan boshqa kim yana bir rozi bo'ldi? Faqat ikkamiz dedi. Uchinchi sherikni topdi. Hishom Mut'im ibn Adi oldiga bordi. Mut'im ibn Adi uni maqsadini eshitdi, u ham rozi bo'ldi, chunki bu zulmga u ham rozi emas. Kim bu ishga rozi bo'ldi? Uchalasini aytdi. To'rtinchi sherikni topdi. Hishom Abul Buxtori ibn Hishom oldiga bordi. Abul Buxtori hozir Abu Jahlni urib qo'ygan. U ham rozi bo'ldi. 5-chi sherikni topdi. 5-chi sherik bo'lib Zuma ibn Aswad. Beshalasi sahifani olib tashlashlikka ittifoq qilishdi. Mana shu ittifoqning ertasi kuni Quraysh Ka'bani olib o'tirganida Hishom o'rnidan turdi. Hishom turib aytdiki, "Ey qavm, o'z qavmimizga yaxshi muomala qilmadik. Qurayshdan bo'lgan o'zimizning kishilarimizni 3 yillab och qolishiga rozi bo'lib turamizmi? Allohga qasamki, bu ish dahrning ori nomusi. Allohga qasam, arablar biz haqimizda yomon gapiradi. Allohga qasam, sahifani olib tashlaymiz." Abu Jahl o'rnidan turib aytdi, "Allohga qasam, olib tashlamaymiz." Abu Jahlning gapini birorta odam quvvatlashligi kerak edi. Mut'im ibn Adi turdida, "Allohga qasam, ey Abul Hakam," dedi, "seni buni yerga ish qalsa ham olib tashlaydi." Abul Buxtori ibn Hishom turib, "Bekor qilinadi," dedi. Abu Jahl har qancha urinmasin, uni gapini hech kim quvvatlagani turmadi. Shunda oxirgi bo'lib Zumar ibn Aswad turib, "Olib tashlaymiz baribir." Sahifani olib tashlashlikka bor yo'g'i 5 ta odam rozi. Hishom ibn Amr, Zuhayr ibn Abu Umayya, Abul Buxtori ibn Hishom, Zumar ibn Aswad va Mut'im ibn Adi. Qolganlar norozi, lekin jim turishibdi. Endi ko'p bo'lib jim turgan odamdan ko'ra to'rtta so'zni ham turib bitta fikrda aytgani kuchliroq bo'ladi. Qolganida sukut qilib turishligi go'yoki Qurayshni rozi ekanligini bildiradi-da. Bu beshalasi kirishdi, sahifadan qurt yeganidan qolganini olib yetishib oldi. Shunday qilib 3 yil davom etgan mana shunday iqtisodiy qiyin qamal nihoyasiga yetdi. Bu uchala urug' qaytib Makkaga kirishdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam da'vatida davom etdi, lekin mashaqqat, xorlash, taqillash hali ham davom etgan. Payg'ambarlikning 10-chi yilida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni himoyachisi bo'lgan, otasining o'rnida turgan, yoshligidan boqib tarbiya qilgan eng yaqin amakisi Abu Tolib vafot qildi. Abu Tolib o'lim soatlari yaqinlashganida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam amakisining oldida turardi. Abu Jahl Abu Tolib ixtizorda yotibdi ekan degan gapni eshitganda shoshganicha kelib kirishlik izni so'radi. Bu Abu Jahl Banu Mahzum urug'idan, Banu Hoshimdan emas. Endi o'lekin odamni yonida yaqinlari turish kerak. Endi izn so'rovdi kirishlikka, Qurayshning sayyidlaridan unga izn berildi, kirdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir tomonida, Abu Jahl ikkinchi tomonida. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam amakisiga, "Ey amaki, bitta kalima aytib qo'ying. La ilaha illalloh. Qiyomatda shafotimga olaman shu kalima bilan." Deganida Abu Jahl, "Ey Abu Tolib, agar jiyaning aytayotgan so'zni aytsang, sen o'tib ketganingdan keyin arablar o'rtasida ota-bobosini dinidan qaytganda seni sharmandani chiqaramiz," dedi. Ya'ni boshqa ishi yo'q Abu Jahlda. G'ami musulmonlarni dinidan qaytarishlik. Abu Tolib taraddudga tushib, aytsammi, aytmasammi, desammi, demasammi deb ikkilanib turdi-da, oxiri
o'lganimdan keyin arablar meni sharmanda qilishdan qo'rqaman dedi. Mushrik holatda vafot etdi. Bitta kalima. Siz bilan menda bor shu kalima Allohga hamdlar bo'lsin. Shu bitta kalimani ayta olmadi. Iymonga yaqin edi. Payg'ambarimizga eng yaqin kishi edi. Payg'ambarimizni Qurayshda ozorlardan himoya qilib turgan yagona ishongan kishisi edi. Shuncha yaxshilikni qildi. Lekin payg'ambarimiz Alloh payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan bir og'iz so'zini qaytara olmadi. Payg'ambarimiz boqib katta qilgan, himoyasiga olgan, yonida turgan, lekin Nabi sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Abu Tolibga do'zaxdagi eng yengil azob berildi. Payg'ambarimiz amakisi bo'lgani uchun, payg'ambarimizni himoya qilganligi uchun, lekin baribir do'zaxga tushdi. Unga o'tdan bo'lgan kovush kigiziladi, bu kovushni sig'idan miyasi qaynaydi dedi. Bu eng yengil azob. Payg'ambarimizni himoyachisi, lekin kalima aytmaganligi uchun har qancha payg'ambarimizga yaxshilik qilgan bo'lsa ham baribir do'zaxda deyapti. Shuning uchun kalimani aytmagan odamni biror ta'mali qabul bo'lmaydi. Kalima aytmagan odam jannatga kiradi desek, Alloh saqlasin. Iymondan ajralib qolamiz. Abu Tolibning vafotidan bir oy yoki 2 oy o'tmasdan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ikkinchi yaqinchisi Hadisha binti Huvayrat roziyallohu anha vafot qildi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning eng yaqinchisi va o'sha vaqtdagi yagona ayoli, farzandlarining onasi, birinchi bo'lib iymonga kelgan Hadisha roziyallohu anha vafot etdi. Hadisha roziyallohu anhaga Alloh tomonidan bashoratlar berildi. Kunlardan birida Jibril alayhissalom payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga kelib shunday dedi. Ya Muhammad Inna Allaha yuqriyuka as-salam wa yaqul bashir Hadija bi baytin fil jannati min qasab la sahaba fihi wa la nasab. Ey Muhammad, Alloh taolo sizga salom aytdi hamda Hadijaga jannatda unga atalgan ulkan bir gavharning ichidagi qasr xushxabarini yetkizing. U qasrda na mashaqqat, mana qiynanishlik bor. Tasavvur qiling, juda bir katta bir gavhar tosh ichi bo'sh, shuning ichida jannat bor. Masalan, hozir o'tirib belingiz tolib ketadi, tellab ketasi, oyog'ingiz uyushib ketadi, shu mashaqqat deyiladi. Ming zo'r jihozlangan yuz bo'lsin, o'tirsangiz tolani bir yetasiz. Lekin Hadija onamizga va'da qilingan jannatda mana shunday bir beli yoki oyog'i tolishan bo'lmaydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Kamula minar rijali katir, va lam yakmul minan nisa'i illa arba." Erkaklardan juda ko'pi komillik, kamolat darajasi yetgan payg'ambarlar, nabiylar, shahidlar, siddiqlar. Ayollardan faqat to'rttasi mukammal, komil inson bo'ldi. Maryam binti Imron, Fatima binti Muhammad, Hadisha binti Huvaylid va Osiyo binti Muzahir, Fir'avnning ayoli. Mukammal bo'lgan ayollardan uchinchisi deb atalayotgan Hadisha onamiz vafot qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hadisha onamni juda bir qattiq qadrlardi. O'sha paytdagi Hadisha onamiz payg'ambarimiz yagona ayoli edi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam juda qattiq yaxshi ko'rardi. Oysha onamiz aytadilar. Payg'ambarimizni faqatgina deydi, xotinlarning ichidan Hadishaga rashq qilardi deydi. Kunlardan birida payg'ambarimiz uydan chiqib ketyapti deydi, meni oldimdan chiqib ketyapti, Hadisha undoq edi. Hadisha bundoq edi desa, rashqi kelib yoshligidan, "Ha nima endi? Bor yo'g'i bitta kampir edi-da." Alloh undan yaxshirog'ini berdi-yu deganida payg'ambarimizga ranglari o'zgarib ketib, g'azablanib aytadiki, "Allohga qasam undan yaxshisini bermadim" deydi. Odamlar menga kofir bo'lganda birinchi iymon keltirdi. Odamlar hamma narsasini mendan man qilganida moli bilan yordam berdi. Va Alloh menga faqat undan farzandlar berdi dedi. Mana shu Hadisha onamiz vafot qildi. Abu Tolib va Hadisha roziyallohu anhuning vafotlaridan keyin payg'ambarimiz juda bir qattiq qayg'uga tushdi va bu yil Omul Huzn, qayg'u yilida nomlandi. Alloh taolo mo'min bandani bir narsani berib sinagandek, olib qo'yibam sinaydi. Yaxshi ko'radigan odamlarini uzoq umr ko'rgizib turib sinagandek, ularni olib qo'yibam sinaydi. Toki shu banda Allohning qazosiga rozi bo'lsin. Bandani iymoni qachon komil bo'ladi? Yaxshilik ham, yomonlik ham Allohdan deb iymon keltirganida, hamda rozi bo'lganida. Innamay rozi bo'layotganimiz, ming'illamayotganimiz, shikoyat qilmayotganligimiz taqdirdan roziligimiz. Shikoyat qilsangiz nima o'zgaradi? 10 yilda bir marta shikoyat qilgan. Ana shu qilgan shikoyatining natijasi qanday bo'lgan? Alloh taolay aytadi: "Vasbir li hukmi robbik fa innaka bi ayunina."
Ey Muhammad, siz parvardigoringiz hukmiga sabr qiling. Zotan siz shak shubhasiz bizning ko'z o'ngimizdadirsiz. Ya'ni biz esdan chiqarib qo'yganimiz yo'q sizni. Sizni ko'rib turibmiz degan. Nabi sollallohu alayhi vasallam 10 yil da'vat qildi. Habashistonga ketganlardan tashqari bor yo'q 70 ta odam iymon keltirgan edi Qurayshda. 10 yil da'vati 70 ta odam. Abu Talibning vafoti, Hadijcha onamiz vafoti, Qurayshning bu o'jarligidan payg'ambarimiz qattiq qayg'uga botdi. Endi payg'ambarimiz agar dinga yordam berishga so'z bersa, Makkani tashlab har qanday bir qabilani oldiga borishga tayyor edi. Nabi sollallohu alayhi vasallam Makka tashqarisiga chiqib, dinga da'vat qilishini qasd qildi. Qachon Makkani tashab chiqib da'vatga chiqdi? Birinchidan, Qurayshliklardan hech kim iymon keltirmay qo'ydi, to'xtab qoldi. Ikkinchidan, Quraysh umuman din haqida gapirishni qattiq man qilib qo'ydi. Shundan keyin payg'ambarimiz tashqari chiqishni qasd qildi. Ungacha payg'ambarimiz 10 yil og'ir aziyatlar ko'p bo'lsa ham Makkada da'vat qildi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, menga Qurayshdan yetgan aziyat, haqiqiy yetgan aziyat Abu Talibning vafotidan keyin bo'ldi. Qani shu paytgacha ichechavada tashab qo'yishyapti, bo'ynini kelib eziyapti, yuziga turpoqni chachib ketyapti, eshigini tagiga axlat to'kib ketyapti, yuziga tupiryapti. Shularda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytayotlarki, hech narsa emas bu. Haqiqiy aziyat Abu Talib o'lgandan keyin bo'ldi. Chunki Abu Talib o'lmasdan turib payg'ambarimizga azor berayotganlar faqat sayyidlar edi. Qavmini ko'zga ko'ringan kishilar edi. Endi Abu Talib o'lgandan keyin, ana shu himoyachisi yo'q bo'lgandan keyin to'g'ri kelgan odam payg'ambarimiz yuziga tupurib, tuproq sochib yoki haqorat qilib ketar edi. Hech qanday mahobat, haybat qolmagan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Toifga chiqishlikni iroda qildilar. Toif Makkaga eng yaqin bo'lgan shahar. 4 yo 5 kun piyoda yurib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Zayd ibn Xorisa bilan Toifga borishdi. Toifga kirishlikka yaqin bo'lganda Toifning eshigi oldida Amr ibn Umayyaning o'g'illari Abdiyolay, Habib va Mas'ud 3 ta aka-uka o'tirishardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam keldi, ular bilan salomlashdi. Ularga gapirishlikka ruxsat so'radi. Albatta endi payg'ambarimiz o'zini tanitdi. Qurayshdan, Qurayshning sayyidlaridan, Abdul Muttolibning zurriyotidan u uchalasi qabul qilishdi, gapirdi. Nabi sollallohu alayhi vasallam ularga din, oxirat haqida gapirdilar hamda Qur'on o'qib berdi. Abdiyolay turib, Ka'bani poshti yitilib ketsa ham senga iymon keltirmayman dedi. Ikkinchisi aytdi, men senga hech qachon gapirmayman dedi. Uchinchisi aytdi, agar sen nabiy bo'lsang, senja katta odam ekansan, sen bilan gaplashib bo'lmaydi dedi. Agar sen kazzob bo'lsang, sen bilan gaplashlikka sen oshcha past odam ekansan dedi. Ya'ni rost payg'ambar bo'lsang, sen oshcha katta odamsan, sen bilan gaplasha olmayman, men pastman deyapti. Ya agar yolg'onchi bo'lsang, sen mendan ham past ekansan, senga gaplashishga ham hojat yo'q dedi. Nabi sollallohu alayhi vasallam bu qattiq xunuk javobni olganlaridan keyin agar xolamasanglar dinga kirishlikni, meni xoli qo'yinglar, men odamlar bilan gaplashaylar. Seni dedi, gaplashgani yo'l qo'ymaymiz deb shoshganicha payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan burun Toifga kirib, Toif yosh bolalari, tentaklari, ahmolarini ikki saf qilib yig'ib kutib turishdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kirishliklari bilan oyoqlariga tosh otib, tosh bo'ron qilib haydashdi. Nabi sollallohu alayhi vasallam ulardan pul so'rab bo'lmagan edi. Ularga jannatga kiradigan kalimani olib borganda xolos. La ilaha illalloh deylar, jannatga kirasizlar degan. Nabi sollallohu alayhi vasallam zot toshboron bo'lib, mana shunday odamlarning oldida xor bo'lib, Toifdan qachishlikka majbur bo'ldilar. Oyoqlaridan, muborak oyoqlaridan qonlar oqdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Toifdan qaytarkan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Toif bilan Makkaning o'rtasida bir bog' bor edi. Shu bog'ga borib o'tirib dam oldilar. Bu bog' Qurayshlik Utba va Shayba ibn Robiyalarning bog'i edi. Shu paytda ular Makkadan chiqib o'sha bog'da o'tirishardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu tushgan holatidan Alloh taolaga shikoyat qildi. 10 yil da'vatdan keyin o'zining yurtidan gapirishlikka qodir bo'lmay, boshqa qavmga borib da'vat qilsa, toshboron bo'lib, mana shunday bir xorlangan holatda
10 yil mehnat qilib, o'ziga bog'liq bo'lgan hamma sababni qilib olib, endi chorasiz qatib qolgan payt faqat shunda shikoyat qildi. Allohim, quvvatsizlik, chorasizlik, odamlar oldida ojizligimdan o'zingga shikoyat qilurman. Ey mehribon zot, sen bechoralarning Robbi Parvardigori, mening Robbimsan. Meni kimlarga tashlab qo'yursan? Meni yoqtirmaydigan notanishgami yoki ustuvor dushmangami? Mendan g'azablanmagan bo'lsang bas, boshqasiga parvoyim yo'q. Shubhasiz, afu afiyating men uchun kengdir. Zulmatlarni yoritgan, dunyo va oxirat ishlarini tuzgan yuzing nuri hurmati bilan menga g'azabingni tushirishingdan, qahr qilishingdan panoh so'rayman. Sendan rozilik tilayman. Bor kuch-quvvat faqat sen bilan dedi. Shu vaqtgacha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam faqatgina Allohga suyangan edi. Undan yana yordam so'ragan edi. Undan boshqaga shikoyat qilmadi. 10 yillik mehnatidan keyin, chorasiz qolgandan keyin shikoyat qildi. Bitta ishni boshlab turib, jamiyatni shikoyat qilmayapti. Iloji bo'lmay qolgandan keyin kimga shikoyat qilyapti? Alloh taologa. Alloh taolo payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni bu duosini qanday ijobat qildi? Payg'ambarimiz xohlagan vaqtida shikoyat qilish mumkin edi. Innama yuwaffas sabiruna ajrohum bighayri hisob dedi Alloh taolo. Sabrlarni ajrini Alloh taolo o'lchamasdan beradi qiyomatda. Dunyoda ham qiyomatda ham. Sabr kim? Shikoyat qilmay yashagan odam. Payg'ambarimiz qachon shikoyat qilyapti? Makkaga kirgani qo'rqadi payg'ambarimiz, chunki to'g'ri kelgan odam o'ldirishi mumkin payg'ambarimizni himoyasi yo'q. Toyga borsa toshvoran bo'ldi. U yoqqa ham, bu yoqqa ham borishlikka chorasiz qotib turgan paytda shikoyat qildi. Iloji bo'lmay qolgandan keyin. Xuddi Ayub alayhisalom 18 yil kasal bo'lib, faqat Allohga hamd aytdi. Ayolini topgan nomi bilan kunini o'tkazdi. Endi qachonki ayoli sochini qirqib kelishga o'tganida, endi buni bu yoqqa sabr qilib bo'lmasdi. 18 yilda bir marta Allohdan shifo so'rab shikoyat qilmagan edi. Lekin iloji bo'lmay qolganda bir og'iz duo qildi, o'rnida Alloh taolo ijobat qildi. Bu payg'ambarlarning tarixi nima uchun gapirilgan Qur'onda? Ibratlaninglar degan Alloh taolo siz bilan bizga. Ijobat bo'lish qanday bo'ldi? Dardingizni aytib, dunyo qarashi, saviyasi, ilmi sizga teng bo'lgan oshnangizga shikoyat qilsangiz, endi qo'lidan kelgan nasibni taskin deb bo'pti ham bo'lmaydi. Bo'ldi. Sal ilmi ko'proq odamga borib turib shikoyat qilsangiz, haligi sal chiroyliroq taskin beradi. Endi agar oyat hadisdan xabar olsa, oyat hadisda aytadi, haligi odamni taskini bilan qalbidagi g'am chiqib ketadi. Payg'ambarimiz kimga shikoyat qilyapti? Endi Allohning taskini qanaqa bo'ldi ekan? Kimga shikoyat qiluvdi, taskin qanaqa bo'ldi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu duoni qilib o'tirganida Utba bilan Shayba endi musulmon bo'lsa ham, nima bo'lsa ham o'zini urug'idan, Qurayshdan qarindoshligi bor. Qalbi yumshab, o'zlarini Abdos ismli qulini Nasroniy edi bu. Bir shingil uzumni berdi-da, ona odamga olib borib berdi. Alloh ko'ngini ko'tarishini qarang, bu boshlanishi bu. Keyingi darsda cho'qqisini gaplashamiz. Abdos bordi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga uzumni berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tashakkur bildir oldida bismillah dedilar. Abdos dedi, bu li odamlar bunaqa gapni gapirmaydi. Kimsiz siz deganida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu boladagi, bu yigitdagi yaxshilikni, xayriyatni ko'rib, ismi nima dedi? Ismim Abdos. Qayerdan bo'lasan? Naynavodan dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, ha, solih banda Yunus ibn Mattaning yeridanmi deganda haligi Abdosni ta'jib bilan oshib ketdi. Yedirsiz, siz kimsiz dedi. Naynavodi qadan bilasiz, unda yashagan solih odam qadan bilasiz. Arablar bilmasa bu shaharda o'zi. Deganida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, u meni birodarim, u ham nabiy, men ham nabiy dedi. Shayba bilan Utba qarab turar ekan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan bir og'iz gaplashgan Abdos payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni oyoqlarini o'pishni boshladi. Bir-biriga qarab qara dedi. Yaxshilik qilib bir shingil uzun bersa bolamiz aynibdi dedi. Abdos qaytib kelganidan keyin sen nimaga uni oyog'ini o'pding deganida, yer yuzida u kishini dedi, oyog'ini o'pishidan ko'ra ulug'roq ish yo'q dedi. Chunki u faqat nabiy gapira oladigan gap gapirdi dedi. Ibratlanadigan joyimiz qayer? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan 2 minut o'tirdi xolos. Payg'ambarimiz bilan bir marta suhbatlashdi, xolos. Lekin mana shu 1 minut 2 minut ichida payg'ambarimiz qalbini kasqib qo'ydi. Shunda o'ziga atir qildi. Mana shu holatda ham da'vat, mana shu holatda ham Alloh taolaning diniga da'vat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qilgan duosiga qaytadigan bo'lsak,
Holini aytib, dardini gapirib, odamlarga xor bo'ldim, qiynlandim, da'vatimni qabul qilmayapti deb turib, orada aytayapti, shuni orasida menga g'azab qilmayotgan bo'lsanglar bo'ldi, deyapti. Yana g'amim nima? Seni g'azabingga qolmaslik. Biz shikoyat qilib dardimizni aytib turib, orada aytib qo'yli bizga bir amat ish qilib Parvardigor, g'azabing kelmayaptimi, ish qilib mendan? Menga g'azabing kelmayaptimi? Shuncha ish qilgan payg'ambarimiz yana qo'rqayapti Allohning g'azabiga uchrab qolishidan. Biz ham devoraveramiz, ish qilib g'azabing kelmayotgan bo'lsa bo'ldi, bu dunyodagi kichiklar nima? Vaqtincha narsa. Ya bemekaniga ham norozi bo'lib yuribmizmi? Allohning g'azablanayotganiga yo bizdan rozi bo'layotganligini qizig'i yo'q bizga. Ibrat bo'ladigan joyimiz. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir og'iz gaplashib qalbini asir qildi. Bizchi? Biz bilan bir marta gaplashdimi? Qaytib kelmaydigan qilib qo'yamiz. Bir marta o'tiradi, hamma gapimizni gapirib olamiz, chunki bilamiz ikkinchi marta o'tirmaydi kelib biz bilan. O'shuning uchun sindirib tashlashga gapiramiz. Biz o'zimizni shunaqa taqvodorligimizni, dinda qattiqligimizni, zo'rligimizni ko'rsatib qo'yishimiz kerak-da. Keyingi safar kelib, ikkinchi gapimizga quloq solishda hech qachon xolamaydi. Ma'siyat bo'lmagan o'rinda odamlarni kasb qilish kerak qalbini. Islomga ularning muhabbatini faqat so'z bilan emas, amal bilan, axloq bilan, chiroyli muomala bilan ko'rsatishimiz kerak. Ularning islomga muhabbatini mana shu narsa bilan ziyoda qilishimiz kerak bo'ldi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته